Assalomu alaykum. Har bir taqdir o'qilmagan bir kitob go'yo. O'qishni boshlar ekansiz, keyingi sahifada sizni qanday voqea kutayotganidan bexabar bo'lasiz. Baxtlimiz ijodiy guruhi shu kungacha eshitgan hayotiy hikoyalarni to'plasa, bir jildli asarga mavzu bo'la oladi. Bu gal kirib borgan oilamizda ham katta dard bor. Ularni armoni faqat oq ko'ylagi to'y emas. Endi hech ortga qaytarilmaydigan, hech qachon yo'q bo'lmaydigan bir armon bor. Bugungi qahramonlarimiz bilan tanishing. O'zini osgan ayolini qutqarib qola olmaganidan haligacha o'zini kechira olmayotgan Sherzod va nogiron yigitga turmushga chiqishdan bosh tortgani uchun o'g'ay ota uyidan haydalgan Sevinch. Qornida 8.5 oylik bolasi bor edi. Yo'q qoldi bolasi. U bola tuqqan, u qayerda yo'q qoldi. Menga chiqib kelsin, qaytganimdan to'zini osib qo'ydi. Yalindim. Qo'limdan kelmadi. Hatto o'zim odamni yuz ko'rinishini ham eslolmaymanda. Bo'g'ishgacha ham bordi deb menga tuhmatlar qilib, uyda janjal boshlandi. Agar meni jiyanimga turmushga chiqmasang, meni uyimda yashamaysan, chiqib ket deb turib qoldi. Baxtlimiz Telegram manziliga yo'llangan murojaatlar orasida e'tiborimizni tortgan taqdir egalari bilan tanishish uchun ular yashaydigan Toshkent viloyati Bo'ka tumaniga yo'l oldik. Turdivayev Sherzod Abdurayimovich, Toshkent viloyati Bo'ka tumanidanman. 1989-yilda tug'ilganman. Ahrorova Sevinch, men ismim. 2004-yil Samarqand viloyati Urgut tumanida tug'ilganman. Bu mening 3-chi turmushim. Birinchi ayolim bilan Tojikiston fuqarosi bo'lgan uchun o'xshamadi hayotimiz. ZAGSni to'g'irlab bera olmadim, pasportni to'g'irlab bera olmadim. Asli Tojikiston fuqarosi edi, Angrenga onasi turmushga chiqqanda Angrenga kelgan edi. Shu orada men bilan tanishib qoldi, men bilan turmush qurdi. Gaplashib qo'ydik-da. Orada homilador bo'lib qoldi. Olishib bo'lmoqchi bo'ldim, keyin olgandan keyin, azginadan keyin ular bolani yo'q qildi, qandaydir. Angrenga ketganu, uyiga bordim, bir haftacha topilmadim, bir haftadan keyin shaharda bemor yurgan ekan ayolim. Farzand yo'q, qornida 8.5 oylik bolasi bor edi. Yo'qib qoldi bolasi, qorni yo'qdi o'zi. Qani dedim, bola tushib qoldi, dedim, qayerdir ko'mib keldi dedi. Уже мен болады қан десем ғалу көпейді. Мен өзім алып кеп яшай бердім, алып кетіп қалды, алып кеп яшай бердім. Ақыры бәріп яшатмады да. Мен қамақалығым үшін қоқыламады бетті яшашым. Кейін құлыда мен ласымын нәм көрдім. Боласы барлығына мен өзім болам көрінішін айтып тұрады, бәріп көрініші. Ол бола тұққан, ол қақадыр ек қорды. Тәжікстанға қоласыны қызға бер орды, тақмин қыламан. Nasib qilsa Alloh nasib qilsa kelar dadam deb. Kelmasa umr uzoq bo'lsin. Tojikistonga o'tib ketdi, dokument qildi, boshqa oila qurib ketdi. Birinchi turmushi bilan kelishmovchilik sabab ajrashgan Sherzod ikkinchi ayolidan ayanchli tarzda ayrildi. Ko'z yoshlar bilan yodga olingan o'sha mash'um kun xotirasini birozdan so'ng eshitamiz. Oilada men bir o'zim. Keyin ayam bilan dadam bir yoshligimda ajrashgan. Keyin ayam boshqa turmush qurgan. U yerdan bitta farzand bor, o'g'il farzandlari bor. Dadam ham boshqa turmush qurgan. Ularni bitta o'g'il, bitta qiz farzandlari bor. Ayam meni tog'am uyiga tashlab o'z turmushga chiqib ketgan. O'sha tog'am farzandlari, qizlari, o'g'illari bilan birga o'sganman. O'zi adam bilan ajrashgandan keyin u adamga meni onam ko'rsatishmagan. Hatto o'zim adamni yuz ko'rinishini ham eslolmaymanda. Dadam qoradori naqaga aralashib qolib, o'sha bilan qamalib ketganlar. Ajrashishdan bir yildan keyin qamalib ketganlar. Qamalib ketgandan keyin daje 10 yil 15 yil qamoqdan kelganlaridan keyin ham ko'rsatishmagan. Adam 3 yil oldin vafot etdilar.
vafotlariga ham ayam jo'natmadilar. Qandaydir bolalarcha ota-ona mehriga to'yib yashamadimmi yo onamdan mehr ko'rmadimmi? Ona deb talpinishga ham talpinadigan darajada ham bo'lmadim. 16 yoshimgacha tog'imlar katta qilishgan, keyin o'zim tishim og'rib mazam bo'lmay qolgan payt ayam oldiga borib, "Aya, shunaqa tishim og'riyapti" deb borganimda, keyin doktorga bordi, qaytishda "Men bilan yashay qol. O'sha o'gay otamni ko'ndirdim. Men bilan yashay qol endi. Endi o'zim baribir katta bo'lib qolding" deb ma'quldilar. Qandaydir o'sha onam bilan yashash, hatto otam bo'lmasa-da onam bilan yashash hissi bilan men hatto tog'imlar uyiga men ketyapman ham deb aytishgacha bolalik qildimmi bilmadim. Onam shunaqa kel deb turgan paytiga onam oldiga bordim. Bir oy, ikki oy yaxshi yashadik. Onam o'g'illari bordi oyoqda. Bir o'ziga mehr ko'rsatgan, ko'chada narsa olib kelsa ham bir o'ziga berilgan. Men borganimdan keyin ikkiga bo'lindi. Baribir bolada ham g'ashlik bordi, ukamda ham. Ayam kelgandan keyin qizing shunaqa qilyapti, uryapti, urushyapti. Hattoki bo'g'ishgacha ham bordi deb menga tuhmatlar qilib, uyda janjal boshlandi. Ukam bilan til topishdik, u tuhmatni o'g'ay otam aytdilar. Ukam aytmadi. 17-18 yoshga kirganimdan keyin o'g'ay otamni bitta qarindoshlari bor ekan, meni fotiha qilishmoqchi bo'lishdi. Lekin men u paytda hali o'qiyman degan orzularim hali ko'p edi-da. "Yo'q, men unga turmushga chiqishni xohlamayman" deb ayamga qanchalik tushuntirmayin, ayam o'sha erini aytganini qilishga majbur bo'ldimi, ko'nglimga qarashmadi. Ko'rmaganman ham, kimligini ham hattoki bilmayman. Keyin ayam "Hozir yo'q desang, uni o'g'ay otamni meni ham, seni ham, ukangni ham uydan haydab chiqarib yuboradi. Mayli, ukang olib qolgan taqdirda ham ikkalamiz uydan haydab chiqarib yuborsa, qayerga boramiz? Bir oy, ikki oygina xo'p deb turgin, keyin o'zim to'g'irlab olaman" dedilar. O'zi katta fotiha ham qilishmadi, oddiy bitta ro'mol o'ratishdi-yu, shunaqa fotiha qilishdi. Keyin kelgandan keyin "Yo'q, men bilan gaplashadi, gaplashmasa bo'lmaydi" unaqa talablari kuchayib ketdi. Keyin "Yo'q, admin qilolmayman, endi iloji yo'q, endi shunaqa bo'lishi kerak" deb boshida shunaqa qaytaraman deb aldagan ekanlar-da qisqasi. Fotiha qilgandan keyin eshitdim, kimlardir "U bola nogiron" deyishadi, kimlardir "Yaxshi bola emas" deyishadi. Rostdan ham keyin surishtirsak, shu tug'ma nogironligi bor ekan. "Ayam, tegmasang bo'lmaydi, oq qildim seni, sendagi qizdi" deb ham aytdilar. "Yo'q, nima qilsangiz qiling, lekin men turmushga chiqmayman unga" dedi. O'g'ay otam keldi-da, "Agar meni jiyanimga turmushga chiqmasang, meni uyimda yashamaysan, chiqib ket" deb turib qoldi. Keyin "Ayam, qayerga boraman, men sizga ishonib kelganman-ku, hatto ayam bo'lib turib bir marta yonim olsangizchi" "Yo'q, tegmasang men seni ishlasa deyolmayman, uy meniki emas, chiqib ketasan majbursan" deb turib qolish. Chiqib ketib qayerga borishni ham bilmayman-da axir. "Aya, nega unday deysiz, begona odam uchun mendan kechyapsizmi? Begona-ku sizga, hay o'gay otamga singlisi jiyani bo'lar, lekin sizga begona-ku" deb turib o'sha yerda yig'lab turgan paytimga tog'im uyiga olib bordilar-da, "Sizlar tarbiya bergansizlar" dedi. "Mana" dedi, "tarbiyalaringga" dedi, "men aytganim qilmayapti" deb meni katta qilgan kinayam aytdilar. "Turmushga berayotganingizda ham aralashmadim" dedi. "Hatto bir og'iz menga kelib, yanga, men turmushga beryapman qizim" deb aytmadingiz dedilar. "Sog'lom bolaga turmushga bersalaring bo'lmaydimi? Rostdan ham o'sha nogiron insonga" dedi. Menga ham alam qildi, shuncha kichkina paytdan katta qilganlarim nega nogiron insonga turmushga beryapti deb menga ham alam qildi. "Lekin onasiz deb hech narsa deyolmadim, endi qizingiz yo'q degandan keyin turmushga bermaslik kerak edi boshida" deb shunaqa gaplashdilar-da, ham shunday o'sha yerdan chiqib ketishdi. O'sha yerda qoldim. Kiyimlarimni olib ketish uchun ham keldim. Ayam "Yo'q, hech narsang qolmagan bu yerda, meni oldimdan yo'q, tegmayman" deb chiqib ketgan kuning hech narsa qolmagan, meni qizim ham yo'q, qizim narsalar ham yo'q" deyishdi. Xolamlar o'rtaga tushib bitta ikkita kiyim olib berishdi vaqtinchalik. Maktabdan kanikul bergan paytiga kenaklarim bilan tekstilga ishga bordim. Bir oy, ikki oy ishlab o'zimga kiyim, maktab forma degan narsalar oldim.
ikinci turmuşum paxta ekeganda tanishib qoldim. 2016 yil. 19 kun paxta terib 20 kun o'qishga ketib qoldim. Angrenga olib ketdim opcham deyga. Endi sevgan odam tegdi-da, qiz bola edi. 95 yilga olib keldi, nikoh o'qitdim, zaks qildim. Ayolim menga o'shanda aytganman, hech narsa kerak emas, menga to'y qilish sharoitim yo'q, hech narsam yo'q. Bu aytgan, men ham shpalaq bera olmayman degan. Qizga chirqib bersangiz bo'ldi. Qizga chirqib berganmiz, bormiz shu deb yashagan. Men onam qozoqda, bizda Ufoda mumkin olib qochish mumkin bizda. Unga aytdim, o'rgatib turdim. O'zbekiston fuqarosi bo'lgan ekan, voyaga yetgandan ekan, o'zini kim bilan qayerda yashashni o'zi tanladi. Men bilan yashash tanladi. Onasi voz kechvardi. Olib qochib ketganimga onasi voz kechvardi. Orada bordi, keldi, borganimizda ko'chada qolib ketgan kunimiz ham bo'ldi. Orada farzandlarim olib ketdi, arazlab ketganda borsam, qo'shnisi telefon qildi, bolalaring olib ketdi deb, kir, mog'or bosib yotgan ekan, qaramagan. Opam ekanimiz borib yig'lavordik. Ber desek bermaydi. O'shanda ayolimga aytdim ochiqchasiga. Onang baxtingni o'ylamayapti, faqat seni mendan qasd olish o'ylayapti desam ishonmadi. Yuziga qarab aytdi. Men seni baxtingga tupurib qo'yaman. Men olib qochib ketib, sen bu bilan ketib, yuzim yerga qaratgansan, men seni voz qildim, oq qildim degandan keyin shu orada ancha janjal bo'lib yurdi, ketib qoldi, 6 oy ketib qoldi keyin. Men ham izlamadim, bir kun keladi deb 8 oylik bolalarimni tashlab ketdi qizim bilan. Emizikli qizimni, dadam ekanimiz mana shu ichkarida. 12-gacha dadam qarardi, 12-dan keyin uyqudan men qarardim. Orada ancha qiynalgandim, lekin onamga berishga majbur bo'ldim. Men ayol kishi baribdan qarash bor-da baribir. Endi dadam baribir otada bir qadam nari. İstemedim, uyuyakı verdim kız balı bulan için. O 6 aydan keyin keldi, az güne yaşadık ve bu hayatı okşamadı, çerez hakimiyet arkalı yaraştırdı bizde. Şunu yapma onası yaşamayı deyip durdu. Az güne müddetten keyin, maşı içkerde oturup biz, kanayda hani streske çıkıp oldu, orada gözüm kendim adır kurunu yaptı dedi, boşka dedi. Orada men özüm bugün vakıya oldum da durdu. Dedem gel telefon kılaydı, dedes gel telefon kıldı. Ektab olamam shu yerda edi. Onasi telefonni bermadi, oldi ko'tardida. Biz seni oqqamiz, bordi kel, yo'q, boramizsan dedi. Telefon diktofon yozilgan edi. Shu orada janjal bo'ldi. 15 minut o'tmasdan men non yopmaymiz, buxonka non yeymiz. Nonga chiqib kelsam, qaytib kelganimdan to'zini osib qo'yadi. Bu narxada oshxona bor, oshxonada o'zini osib qo'yadi. Farzandlarim narxonada ichkarida bo'lgan, u hovlida bo'lgan. Men nonga chiqib ketganman magazinga, deydi 300 metr, 400 metr nariga. Ko'cha boshiga qaytib keldim. Qaytib kelganda dadamni oldiga farzandlarim kirgizganda, chiqqanda men shunday kirib keldim, yurak shuv etar, shunday qaraganimda oshxonada bunday qimillab turganini sezladi. Men bobomam rahmatli o'zini osib qo'ygan, men bilaman-da qanday. Yugurdim, ko'tardim, dada, pichoq olib chiq dedim. Kesdim. Men bitta narsa aniq bilaman. Keskanimda yashayotgan edi, nafas olayotgan edi. Mana shu xonaga, mana shu yerga olib kirdim, mana shu yerda yotdi, ko'kragini bosdim. Kechir meni, seni sevardim. Boshqa tutun sutunda gaplar qildim. Yuzda mana shunday tabassum bilan bo'ldi-da. Banzaga ko'tarib, ko'chada ko'tarib, yarim yo'lgacha olib bordim. O'zim masalan bir qop pulni ko'tara olaman. 48 kg ayolim ko'tara olmay qoldim. Qo'lim ham, oyog'im ham vez ko'tarmay qoldim. Bansaga bordim, doktorlarga yalindim, tukur deyapman, qaytarib turilib qolar deyapman. Eplab qolaman, Bo'ka tumani uzoqlik qildi biz qishlog'imizga, skoriy. Yalindim, qo'limdan kelmadi. 3 minutga ko'p emas, 3 minutga kechikding dedi. 3 minut oldin qolganimda yashar. Oilada urush janjal bo'lganimdan baribir sevardim. Onasi bu urib boshqa qilib onam qildi, o'ldirdi degani bilan diktofonda yozilgan edi. Video murojaat qoldirdi. Urmadingiz, so'kmadingiz, tepmadingiz. Men sizdan roziman deb xuddi mana shu xonada mana shu yerga telefon qo'ygan, mana shu yerda turib murojaat qilib yozib ketgan. Prokuraturada savol javob qilganini ko'rsatdim. Bab tirilib kelmadi, tirilib kelganda jonim almashtirardim degan. Men bilan yashayin desa onasi voz kechibordi. Yashamayin desa ilojsiz qoldi-da. Nimadir yo'liqdi-da taxmin. Rafiqasining bo'ynidagi sirtmoqni o'zi kesdi-yu.
lekin uni o'z qo'llari bilan qabrga qo'ya olmadi. Ayni paytda marhumadan yodgor bo'lib qolgan 2 nafar farzand Sherzodning onasi qo'lida tarbiyalanmoqda. O'zini uydan chiqardi. Ular pandasadan olib ketdi o'z tomonga. Buka tumani prokuraturasida tergovchilar aytdi, sen bormi o'tdi, aniq janjal, katta janjal bo'lib ketadi dedi. Men xohladim, bora olmadim. Ertasi kuni borib, yig'laman, qo'limdan nima keladi boshqa. Qaynotam pushaymon bo'lgan bo'lishi mumkin, chunki yig'ladi boshqa qildi. Qaynonam pushaymon bo'lmadi. Qaynonam qiziga hech qachon mehr bermagan. 7 yil turmush qurgan bo'lsak, mana shu xonadonga borib, ne otası ne onası biror marta qizim yaxshimsan deb kelmagan, na nevarasiga kelmagan. Bir marta ushib qolganda ajratama ol 7 oylik homilador paytida birinchi farzandimga yashatmayman deb mana shu yerga kelgan. Prokuraturada qaynagan bilan ayolimning otasi keldi. Video murojaatni ko'rdi, diktofonda ovozim prokuraturada eshitildi-da tergovchisiga eshittirdim. Shundan keyin ana qildi. Bo'lsa ular meni urib o'ldirdi deb rosa tuhmat qildi. Eshitgandan keyin ular keldi-da menga qarab da boshimda silkin joyda chiqib ketdi. Qaynog'am bilan keyin qancha gaplashdik. Kelajakda eshigim ochiq sizlarga dedim, mayli. Orada hech qachon hech kimni uylamayman deb qaror qildim keyin. Hech qachon yashamayman, bolalarim uchun yashayman dedim. Uylamayman dedim. Onam o'zini ko'rsatdi, boshqa qildi, xohlamadim. Keyin orada tanishdik bu bilan xolasi bilan quroqi. Xolasi bilan gaplashdim telefonda. Samarqandga bordim, 3 kun yangildan oldin o'qib keldim, yotib keldim. Qo'shnisini endi ismini aytmoqqa qolay, oila qurib ketdi. Qo'shnisini ko'rsatdi, 2-3 ta qizni ko'rsatdi. O'sha bo'y aytganimda qandaydir bolaga mehri yo'q-da, ularga faqat turmush o'rtog'i kerak. Ertaga bolalarimga qandaydir boshqacha bo'ladi. Keyin yo'q bo'lmaydi deb ketganim jiyanini aytib qoldi. 2004 yilga dedim, kichkina qizga dedim, ketdim. Keldimda onamga maslahat soldim. Opa dedim, shunaqa 5 mahal namoz o'qir ekan, yosh qiz ekan dedim. Onam aytdi, "Ko'r bolam yashaydigan sen. Bolalarga onalik qila olsa bo'ldi, yashaysan" dedi. "Mayli" dedim. Orada SMS yozdim. Agar u ham oila qurish niyati bo'lsa dedim, menga ответ qaytaradi, javob qaytaradi deb hisobladim. Ancha vaqtdan keyin, bir hafta 10 kun o'tdimi? SMS yozdi menga, siz SMS yozgani kimsiz, yo'q bu yoqda. Tanishdik. U o'zini hayotini aytib berdi. Men hayotim buni oldida hech narsa emas ekan, ancha qiynalgan ekan. Men sharoitim rostini aytdim, unga shunaqa to'y qilib bera olmayman dedim. Bu aytdi, mebel hech narsa qilib bera olmayman, men ham yolg'izman dedi. Ketsang yur dedim. Mayli, keling gaplashaylik, ko'rishaylik dedi. Orada rasm tashladim, menga ishonmadi, pasport kopiyasini tashladim. U siz men qishlog'imda hazillashyapsiz deb o'yladi. Keyin bordim ancha vaqtdan keyin. Borgandan keyin ko'rishdik. Men urf odatim bor dedim, olib qochish haqqim bor, yo'q bu yoq deb hazil qildim. Ular qanday tushundi bilmadim. Bo'lajak ayolimga to'rt tushuntirib qo'ygan. Bo'pti dedi. Ertasi kuni 9:00 ishga ishxonaga bordi bu. Parkda uchrashdik. Ketasanmi dedim. Biz tarafda qochib ketdi degan narsa yomon tushunchada. Keyinchalik 5-10 kişiye toy kılıp alıp çıkıp getemez deyilgen razı rızalık bu gen. Lekin razı alıp getemez, alıp kaçıp getemez deyilgen razı rızalık bu gen. Aytkenle beni bir mertte barış ki şaraitim var. Şaraitim şuna ağır, 2 mertte 3 mertte bor olmayım ben. Deyilgen bir mertte barış ki şaraitim var. Eğer işe bir mertte de gel olsayız, bana işanıp gel olsayız, mayli deyişken. Uşa payette şaşkenim hem, buladan oldun hem, bitta joydan so'rab kelishgan. Ular ham uylanib ajrashgan bo'lgan. Uydagilar mayli beramiz deyishganda, mayli bu inson bilan gaplashdim, o'zimga yoqdi. Agar bu insonga ham yo'q desam, keyin balki o'zim xohlamagan insonimga berib yuborishar balkim deb bu qarorga kelishim oson bo'lmadi. Mayli dedimda, mahallamdagilarga ham, uydagilarga ham shuncha qiynalganlarim yodimga tushib, ular uydan chiqib ketsin deganlari yodimga tushib, mayli ketaman dedim. Men rostini aytamanda, men bitta o'g'il bo'lganimda onam yo'qdi, o'zi bilan dadam o'zi bilan o'boradi. To'y qilib beradigan sharoitim yo'qda. Olib qochib uylansam, men bunday qarayman o'zim ham. Sharoitimni ko'nadigan qiz izlayman. Qo'liga bitta kumush uzuk olib olgan edim. Kumush uzuk taqdimda onam oldiga olib kirdim. Endi yosh qizni qanday, masalan, o'zim qizim qanday erkalasam, bu ham yosh qizda endi. Reski bolalarim kelishib ketdi, kak opachasida.
Bir ayca onam oldida yotdim, farzand ham sog'ib yotdim. Uydagilar u men yo'lda kelayotganda telefon qilganman, olib qochib ketyapman deb. Bu yoqda enasiga ham, xolasi tog'larga men ogohlantirganman, men qancha qiynalib turgan ekan, men mana rozi bo'lib keldim. Borishimda farzandlari endi qanaqa qilib qabul qilar ekan, agar men qabul qilishmasa-chi, o'zlar onasiday bilmasa-chi deb yonimga chaqirsam, yaxshi qabul qilishdi meni farzandlari ham. Men kutganimdan ham ko'proq yaxshi qabul qilishdi. Reski, ana aya aya deb o'ynab kulib ketdi kelas. Tana qorasqan tepasi uchalasi bo'lib edi-yu, chunki bu ham shirinlik yaxshi ko'rib, ular ham shunaqa, xuddi shunaqa bo'lib o'xshab ketdi. Hozir farzandlari bilan, bular bilan men o'zimni o'sha ikkita uylangan, ikkita farzandi bor insonga ravo ko'rganimga ham afsuslanmayman. Chunki ular meni o'zim farzandlarimni, o'zimga ham o'zim farzandlarimni bo'lib qolishdi. Tirikchilik qilsam, kunlik ishda ishlayman, borib, hisobidan qarab turaman. Bolalarni hech qachon tashlab qo'ymaymanda, kimgadir o'xshab. Sevinch bu xonadonga kelib farzandlarini, jigarlaridek mehribonlarini topganidan xursand bo'lsa, uni tarbiyalab voyaga yetkazgan tog'asi va kelinoyisining mehrini yo'qotganidan biroz o'kindi. Hozir kunda uydagilarim o'sha tog'am uydagilar bilan gaplashmaydilar, men bilan avvalgidek bo'la olmaymiz senga deyishdi. Ayam, keyin o'sha meni katta qilishgan yangam, tog'amlar kelishini xohlayman. Baribir oq ko'ylak kiygan o'sha orzular ushalgan odam qanaqa baxtli bo'lishini, o'sha oq ko'ylak kiyish baxt qanchalik nima bo'lishini bilish uchun ham o'sha ko'rsatuvlaringizni har gal ko'rishga ham harakat qilardim. Turmush o'rtog'im baxtli bo'lish uchun endi o'zi nima desa, orzu qovasin, men ushaltira olmadim. Qaysidir insonlar ushaltirishga yordam beryapti ekan, nochor odamlarga. Alloh rozi bo'lsin ulardan. Men albatta rozi bo'ldim ayolim baxti, xursandchiligi uchun. Bundan oldingi o'tib qolgan ayolim ham o'zi yozmoqchi bo'lib turganini nasib qilmadi. Bugun sizlar ko'rsatuvlarni ko'rib o'tirgan paytda menga dangal aytdi, nima ayolim rostini aytdi. Shunga yozaymi dedi. Endi men mayli yozsang yoz dedim. Men nima deyman? Yo'q, yozma, boshqa demayman, yoz dedim. Bu yoqqa kecha kechqurun javob qaytib qoldi, men shoshib qoldim. Sen yozganmiding shu ko'rsatuvga desam, ha dedi. Javobi kelarmi-ku, yo'qmi deb o'ylandim dedi. Turmush o'rtog'im xursand bo'lsa, baxtli bo'lsa, men shuni o'ziga yetadi. O'sha kuni o'tiribmiz. Qaysi artistni chaqirishingizni xohlardingiz deb savol berdi menga ayolim. Men ochiqni aytdim. Sen kimni eshitish xohlasang, men shu narsani, shu kelishini xohlasang, men shuning uchun. Chunki bu seni orzuing ushalyapti. Sen baxtli bo'lsang, demak men baxtliman. Xotin desam, xursand bo'lib qoldi. Mana sizlar o'sha javob qaytdi. Birimiz ikkikada xursand bo'lib qoldim. Ayolim test ko'rgan ekan, homilador bo'lib chiqdi. Bir tomondan ikkala baxt bunda ushalib keldi. Men shunga ham xursandman. Baxtliman. Shu oq fotoda ko'chaga chiqib, ko'zida sevinch yoshlari ko'rinsa, men baxtliman. Allohga shukr, xursand bo'laman. Farzandlarim ham dada, siz to'yingizda biz o'tirganmiz-a deb ertaga eslaydi. Ayniqsa qizim, o'g'lim ham xursand bo'ladi. Bu bugungi qahramonlarimizning dardli hikoyalari edi. Endi ular quvonadigan, baxtli bo'ladigan kun keldi. Demak, to'yga tayyorgarlikni boshlaymiz. An'anaga sodiq qolgan holda Sevinchni Zarhal Plaza kelin liboslari salonida kutib oldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zarhal Plaza to'y liboslar saloniga xush kelibsiz. Rahmat. Keling, sizni kunyalarimiz bilan tanishtirib o'taman. Xo'p, bo'ladi. Birinchi Zarhal Plaza to'y liboslar saloniga bordik. Yaxshi kutib olishdi. Ko'ylak tanlashimda ham yordam berishdi. Asosan qanaqa ko'ylaklar yoqyapti? Oldi yopiq, keyin past baland bo'lib tushadigan beshnada xolavasi. Shleklar uzun, ellik kalta xolavasi. Asosan mana mana bu ko'ylaklarimizdan ham oldi yopiq, juda ham chiroyli turadi. Bellardan unaqa tasmalari ham bor.
kızma be, sana söktükler. Aylar bir kuttum, bir kuttum hiç, kuyluk tala yaptı. Kaysın kereken basa, oylandım. Muhum ak kuyluk kese bolduk ki degen narsa yok da, ben onu orzusu bugünlük, onu baktığı için, özü bir yakkan narsan kiyiş gerek de. Bu gel kuyovimizni birinchi do'konga emas, erkaklar sartaroshiga olib bordik. Usta sartarosh Umidjon Sherzodning soch-soqollarini bir zumda tartibga keltirib, bugungi tantanaga tayyor qilib berdi. Ana endi ideal erkaklar kostyum-shim do'konidan kiyovlik sarposini tanlaymiz. Kostyum-shimga bordik. Bir sotuvchi bola bor ekan, aka chin ko'ngildan yarashadigan narsani ko'rsating dedim. Oldinlar o'ylardim-da, o'tmay qolgan narsani o'tkazishga harakat qilardi dedim. Rostki gap. Yo'q, ular qaytaman sen yarashib, chiroyli bo'lib, ideal do'kondan zo'r bo'lib chiqib ketsang, ularga ham yaxshi ekan, ham o'zingiz qursam bo'lib ketadi. Oynaga qarayapman, ochdi aka sizni deb. Haqiqatan ochdi. Zo'r bo'ldi. Babichka kimdir galstuksiz chiqib ketyapti. Lekin o'sha yerda idealdagilar nima galstuksizga deb galstuk taqib chiqazdi. Kelinimiz ham allaqachon parda ostidan joy oldi. Bugungi kelinlik obrazini ham Feruza Bonu yaratadi. Makyajga bordik. Feruza opa makyaj qildi. Makyajlar juda ham yoqdi. Men unaqa makyaj qiling, bunaqa makyaj qiling demadim. O'zlariga qo'yib berdim. Bo'lgandan keyin o'zim xohlaganimdan ham zo'r chiqdi makyajlari. Rahmat ularga ham kattakon. Tayyor bo'lgan kuyov to'rani qop-qora to'y avtomobiliga taklif etamiz. Bitta orzum ushaldi orada. Mes mashinaga minmagandim-da hech qachon. Shofyor akaga oynani oching, ko'chani ko'rib ketay dedim, ko'chadagilar ko'rsin degan ma'noda men o'zimni xursand bo'lib ketdim-da. Sizda o'tirdim, xursand bo'lib bitta orzum ushamni oyga oshirdi-da. Ko'cha tarafga o'tirgandim, qachon kelar ekan, qanaqa mashinada kelar ekan, kostyum-shim qanaqa yarashar ekanmi, qanaqa kiyibdilar deb qarab o'tirdim. Ular kelgandan keyin menga ko'rsatishmadi. Uzoqroqqa to'xtatishdi mashinani ham. Doimiy hamkorimizga aylanib ulgurgan O'zbegim restorani bugun yana Hightech zali uchun eshiklarini ochdi. Keng, shinam va yorug' to'yxonada doimgidek hammasi taxt. Baxtlimizning maxsus to'y torti ham o'z joyida. Ana endi mehmonlarni ichkariga taklif etsak bo'ladi. Qani, to'yga marhamat. Ko'zim zo'r qatdim-da. Lekin o'rtoqlarim yetib yig'latsan degan narsa kelmas. Ko'zim zo'r qatdim. Bu
ko'zda chaqnab turibdi, qanday turibman degan maqsadda menga qarab qala yarashdimi deganday turibdi. Men xursand bo'lib ketdim shuni. Shuni o'zi menga baxt bo'ldi. Kirib bordilar, oldimga gul berdilar. Juda hayajonli bo'ldi. Anşa baktığınızda tüm var. Ne yaraş? Ağzını ne gerek böyle? Elimi yaraşım tükettim. Nasıl? Beni kastım yaraşan oğlumun sen burada hemen yaraşalım. Haklı yap, görürsen. Uğur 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 kıyken de uğur kaltıraşım kalsın hiç. Qora mehnat mashina turgan ekan. Mashinaga o'tirib, keyin to'yxonaga keldik. Nigohlar to'qnashsa, sifalaydi sevgi. Mana shunday bo'lsa, muhabbat. Seni baxting uchun kurashmoq, men uchun ne sharafli urushda yutmoq. Salam nigohlar. Assalomu alaykum. Baxtlimiz ijodkorlari, samarqandlik mehmonlarimizni xush ko'rdik va biz bu galgi qahramonlarimizni taklif etishga tayyormiz. Sherzodbek va Sevinch, sizni chiroyli qarsaklaringiz va albatta Baxtlimizning maxsus qo'shig'i sadolari ostida marhamat. Ne sinovlardan o'tgan bu, ne sabrlardan o'tgan bu. Shukronalarim ayta ayta mehrga yuz tutgan baxt bu. Oqibatda sharaflimiz shu kunlarga biz loyiqmiz. Qarang qanday oilamiz. Baxtlimiz. To'yxonaga kirib kelishda ham hamma yaqinlarim kelgan, hamma shu yerda turibdi. Farzandlarim yugurib borib kutib olishdi. Buni hayajonda kutmagandim-da. O'shalar bilan ham ozgincha hayajonim bosildi. Baxtlimiz taronalaringizni juda yaxshi ko'raman. Uyda eshitib o'tirsam ham qandaydir ichimda bir hayajon bo'lib turadi-da. Hatto yaqinlarimga qara olmadim kim kelganiga, ochilan hayajonidan. Makan oilam bu vafolikda sharaflimiz muhabbatda farahlimiz qarang qanday oilamiz baxtlimiz. Baxtlimiz degan qo'shiqni eshitganda, epizodni eshitib men qanday his qilar ekanman deb rosa o'ylardim. Lekin ko'zimga yosh keldi, rostdan ham
baxtli bo'lsang, xalq ko'rib tursa, baxtliligingni his qilib tursang, qolsan bo'lar ekan sancha. Hech kimga qaramadim. Men hech kimni o'ylamadim. Unda ayolim yuziga qaradim, ayolim onasini kutdi. O'zim onasi, onasi keldi men qolsamman. Lekin men o'zim onam qadardim. Ab ona boshqachada g'alati qarab turibdi-da. Qolsam bu faxrlanadi, masalan, shuna qarab turibdi. Oğlum ben kızım kurganı vahşi dedik bu konu ki lazım ki bıçakla kendi vahşi yaş kurg ettim. Kızım kelin liboslarda körüp, bana bu salon kıl etken de hayacandan, bana küçülü hayacan, sülpürüz oldu, hakiki sülpürüz. Kelinim kegenle keyin, oğlum niyem közü de kuvanç gördüm. Bunların kuvançları men için kuvanç. Men hayatta şular için yaşayamam. Sherzodbek, Sevinç, ne kadar baxtlisiz. Bugün sizni orzularingiz birin ketin ushaladi. Va hozir baxtlimizning maxsus sürprizini qarshi oling. Marhamat. Qanday Imronni oilaviy muxlisimiz desak ham bo'ladi-da. O'zim ham Imron deganlaringizdan keyin qanday xursand bo'lib ketdim. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana shu ko'rsatuvni ijodkorlarga, artistlarga, Imron ukamizga ertam bo'ladigan konsert dasturlarida ilohim qo'llab-quvvatlaydi hamma. Men o'zimni ham yaxshi ko'rgan san'atkorim Imron edi. Uyda ham doim ko'rganimizda Imronni qo'yaman. Bularni menga bo'lgan hurmati bo'lsa kerak deb o'yladim. Bular shuni tanlabdi. Endi boshida hamma narsa qiyinchilik bilan erishilgan narsa shirin tuyuladi deydi-yu. Ya'ni men ayolim orzusiga yetdi, demak men baxtliman, xursandman, men o'zim uchun xursandman, ayolim uchun emas, men o'zim uchun xursandman. Nega? Ayolim bir umr ko'zida shu chaqin turadi. Men shuni o'zi yetadi menga, boshqa narsa kerak emas. Orzular ushalishi sizlar bilan. Orzularimiz ushalyapti. Hammalaringizga rahmat. Hammalaringizdan minnatdormiz. Bu minnatdorchiligimni so'z bilan ifodalab bera olmayman. Men qiynalsam ham vaqtga endi qilishim mumkinligi bunchalik qilib berolmasdim. O'sha orzusi uchun mayli men chiqdim. Butun jahon mayli ko'rsa ko'rsin. Kimdir yaxshi deydi, kimdir yomon deydi. Hech qachon insonni og'zini yopib bo'lmaydi. Lekin men ayolim baxti uchun har narsaga tayyorman. Davrada katta gavhar kim bu o'zi, kim bu o'zi? Xonzodalar chetga o'tsin. Oilada bunday maqom bitta o'zi, bitta o'zi. Malikalar ham jim tursin.
o'rnini hech kim bosa olmas. Uni hech alishib bo'lmas. O'rnini hech kim bosa olmas. Uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha bu mani onam bo'lar qirolicha. Bu mani onam bo'lar. Mana faqat u bilar. Mana borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha. Bu mani onam bo'lar qirolicha. Bu mani onam bo'lar. Mana faqat u bilar. Mana borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha. Ularda qanaqa hayajon bo'ldi bilmadimu, ulardan ham ko'p menda hayajon bo'ldi, chunki o'zim o'z qo'lim bilan birinchi marta gul olib boryapman. O'sha bitta qiz bo'lganim uchun ayamda ham armon bo'lsa kerak, o'sha bitta qizimni ham to'yini ko'ra olmadim degan. Ayamda ham menimcha armonlari ushaldi, orzulari ushaldi. Armon bo'lib qolmaydi endi. Do'stlarim chekkada tursin. Sevgi haqida aytishlar biz uchun vaqt berdilar. Shu valsga tushdik. Doimiy biz oilaviy valsga tushamiz. Men o'g'lim bilan, dadasi qizim bilan bitta oilaviy bo'lib turadi. Allohga nimadir ishimiz yo'qdiki, Alloh sizlar bizga yo'liqtirdi. Nimadir sizlarni ko'nglingizga solgandir. Lekin bir bo'lib qaytardi Alloh, bir kun qaytardi sizlarga. O'sha paytda biz eslang. Eng zo'r insonchalik baxtli bo'lmasam ham, undan sal ko'proq baxtliman. Hammasini ashla aytyapti, o'tirman. Yomon qiz aytdirayin, aytdirayin deb men ketib qoladi deb qo'rqayapman-da. Kelib qol rasmiyatchi aka dedim. Sizni men yomon qizni sevaman degan ashlayizga bo'la men sizni qattiq muxlisman dedim. Mana shu qizni yomon qiz deb yaxshi ko'rib, mana shu qizni uylandim, boshqa qildim desam, bir og'iz shunday ana bu sozondalarga bir narsa deb to'xta dedi. Siz uchun bitta shuni aytib beraman mayli. Biz muxlislar uchun aytamiz dedi. Hozir bir og'iz kuyov bolamizni takliflarini yerda qoldirmasdan Imron aynan bitta qo'shiqni, ya'ni yomon qizmidi? Kuyov bolamiz uchun ijro etib bermoqchilar. Men sevgimni shunday isbotlashga harakat qildim. Bundan milliontasiga arziydi, lekin men qo'lni butun dunyo ko'rdi. Men sevgim shunday. Seni tanlab keldi onasini uyini tashlab. Sen uni baxtli qilishing kerak. O'zim boshqa harakat qildim u baribirda sevgi bab ustunlik qiladi-da. Agar Imron kelsa men yomon qizni qo'ydiraman dedim. Men yomon emasman-ku dedi. Lekin yomon emassan dedim. Yaxshi emassan dedim. Hazil huzul qilib keldik. Xo'jayinim o'sha yomon qiz degan ashulalarni yaxshi ko'radilar. Imron yangi qo'shgan klip chiqarsalar uyda har doim qo'yiladi. Har doim menga shunaqa izhorlar bilan aytiladi. Bu kum.
to'yga borsak, kimdir kelin ko'ylak kiysa, qarab tursam, onasi xabibimni biz ham to'y qilamiz. Senga ham shunaqa oq ko'ylak, men ham shunaqa kostyum shuni kiyaman. Shunaqa katta bo'lmasa-da, kichkina bo'lsa ham to'y qilib, senga oq ko'ylak kiygizaman degan gaplar har doim bo'ladi. Kesib, xo'jayinimga, oyjonimga, ularimga yedirishlari o'sha to'y desa, birinchi o'rinda o'sha narsalar turadi. Meni xayolimda, orzu-niyatlarim hammasi bo'ldi. Rahmat, vaqt uchun yonimda. Men to'yda mazza qilib o'ynadim. Katta bo'lsam kuyov bo'laman. Aya dadasidek yosh ko'raman. Baxtli bo'linglar. To'rt kez marosimda eng anosi meni orzum onamga beraman. Men ko'p to'yda ko'rganman, ko'p o'rtoqlarim ko'p bo'lganman, ko'p joylarda bo'lganman. Lekin onangga ne quchoqlab turib to'rt berishma boshqacha ekan. Farzandimiz bor bo'lsa ham, to'y qilmagan bo'lsak ham baxtli yashayotganimiz hamma bilishini xohladi. Hech qanday armon qolmadi. Sharafli urushda yutmoq bilsinlar nigohlarimiz rostiga boqib kerakmas qasamlarin ichmoq qasamlarimizning biroz og'riqli, biroz mungli boshlangan hayot hikoyalari xayriyatki juda chiroyli yakun topdi. Buni Sherzod va Sevinchni ko'zlarida porlagan quvonch yuzlaridagi samimiy tabassumdan ilg'ash qiyin emas. Ularning orzulari ushalgan bu to'yda xonanda Imronning ishtiroki haqiqiy surpriz bo'la oldi. Kiyobola hatto xonandani eng mashhur qo'shig'i orqali kelinga muhabbatini ham izhor qildi. Azizlar, agar to'y borasida sizni ham armoningiz bo'lsa, unda bizga Telegram orqali murojaat qiling, biz siz bilan bog'lanamiz. Baxtlimiz armonlarni yo'qqa chiqaruvchi yagona loyiha.